Assalomu alaykum, aziz pastaromliklar, qadrli yurtdoshlar. Hozirgina guvoh bo'lganlaringizdek, Diyora Kildiyorova olimpiada chempioni bo'ldi. Biz Diyora Kildiyorovani uyda oilasi bilan, mana onalari Dilaromba bilan, dadalari Baxtiyor aka bilan, umuman hamma yaqinlari, qo'ni-qo'shnilari, qon qarindoshlar hammasi birgalikda bu mahalla ko'y bu finalni tomosha qildik. Biz mana shunda katta bir yutuq bilan, katta bir natija bilan butun tumanimizni, yurtimizni, umuman barcha o'zbekistonlik fuqarolarni tabriklaymiz. Har doim mana shu Diyora singlimizga o'xshagan chempionlar yetishib chiqaversin. Bu galgi chempion Diyora singlimizda oltin medali Pastaron xalqiga, Samarqand xalqiga, butun O'zbekistonga muborak bo'lsin. Do'stlar, oldimda Parij olimpiadasi oltin medali sohibasi, dzyudo tarixida, o'zbek dzyudosi tarixida yangi sahifa ochgan Diyora Kildiyorova. Diyora, yurtdoshlarimizga qanaqa tilaklaringiz bor? Sport telekanaliga. Rahmat katta. Bugun meni qo'llab turgan butun xalqimizga cheksiz rahmat. Sizlarning duoingizlar bugun menga katta yordam berdi. Albatta, buni jonli efirda sport kanali olib berib turdi, bilaman. Oilam ko'rdi buni. Cheksiz minnatdorman. Rahmat katta. Rahmat sizga ham. Yaşılar tanıştırır